Eng fulli bo'ladi. Hurmatli Xudo xohlasa. obunachilar, нержавейка bosilgani, ya'ni 1,2lik eng fulli, orqasi alikrofon, teglari швеллер oladi, aytsin aytmasin. Ya'ni дуга lari bonus oladi. Ava. Narxi 900 ming so'mdan. Ava. Kraskalarini ham ko'rsatinglar, senta. Чистый senta. Kraskalarini 5 yil garantiya beramiz buni. Agar zanglasa, boshqasi borib almashtirib yo almashtirib beramiz yo kraskasini unib beramiz. Bo'ldi, joni sog' bo'lsin. Bo'ladi ayvayna. Oh, nisha chiqibdi, ey, dahshat-ku. Hurmatli obunachilar, 1,2likdan, ya'ni bu Daiwa kraska, bu senta albatta. Ava. Ikkisi ham har xil etib, ya'ni klient xohishga qaragan holatda turib berib turibdilar. Tegi швеллер обязательный. Tegi швеллер. Швеллер, ava. Tegi швеллер. Yarim olsun, tegi Ha, швеллер. aytsin aytma швеллер bola. Aytsin aytmasin. Yana yerdik maysana. Oh, стекло otib pena berdingiz. Ava. Hamma joyini Hamma berdingizmi? yerini. Ishini полный shunday. Hamma yerini. Shumkaning bo'ladi bu. Qani? Ko'rdingizmi, стена larga qarang. Aq bu, чистый aq bobom, hamma yeri Ha. 700 dan qilib beramiz buni. Ikkana bor, чистый Ava, aq oyna, 7 ava. minglik haqi. Ava, 7 minglik. 700 dan qilib berasiz. Ava, 700 dan. Setkasi nechi qoladi? Setkasi bonus ichida. Setkasi bonus oladi. Ava. Bir planda bir форточка bilan bir bani eshikka скидка qilib beramiz. Setkalari ichida ketdi shuni bilan. Setkasi ichida ketdi hammasi. Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy to'y obunachilari. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videorolikimizda xudo xolasa Javohir ag'amiz yana keldik. Xiva Ogohiga keldik. Xiva Ogohining yo'lni bo'yida, yo'lni ustida obunachilar. Ya'ni Qo'shko'pir, Xiva Qurg'odonmi bu? Ava. Xudo xolasa shu yo'l bo'ladi obunachilar. Yana yo'lni bo'yida o'zlarini seximda, o'zlarini birlamchi qo'ldan chiqarib turibdilar ekan. Sizlarga narx navolarni yurgazib o'tamiz. И dastlabki установка nerdan bo'lib turibdi, hammasini aytamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'misiz? Uchilaydingmi? Rahmat. Kayfiyatlar? Farmon. Ha, bor o'g'lim. Bugun xudo xolasa obunachilarimizga temir eshik, akvoyna narxlarini ko'rgazib o'tamiz. Xudo xohlasa. Birinchi qo'ldan chiqadi. Ava, xudo xohlasa birinchi Ha, qo'ldan chiqadi. bir yandan donishtirib boshlasak shunda. Nerdan Bo'ldi. dastlabki oladi? Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab Установка ham ichida. Доставка, установка bepul ichida qilib beramiz. Hammasi ichida. Ava, ichida. Xudo xolasa. Endi bir plan dedilar, necha kun boradi dedilar. 20 kun, 25 kun boradi. 20 25 kun boradi. Ava. Endi учёт ina qarab ham xudo xolasa aytasiz vaqtini o'zi. Учёт ko'paygan sayin bir yandan vaqtini xudo aytasiz. xohlasa, Ava. Shunda taxmin 20-25 kun boradi xudo Ava, xolasa. 20 25 kun boradi. Xudo. Bo'ldi. Shunda mana qarang, bu narsalar hozir nerada turibdi, hammasini bir yandan ko'rsak. Bo'ldi. Qaysidan boshlaymiz shunda? Shu bir yandan boshlayveramiz yana. Buni hozir kraska suraylik. Tamam. Kraskalarni ham ko'rsatasiz. Senta, chirog'i tekis, hamma narsasi bor. Xudo xohlasa. Hozir bunga qaysi kraskada urildi? Senta. Senta urildi, Чистый to'g'rimi? Senta, ava. Hozir yomg'ir ham sapaladi obunachilar. Yomg'ir ham. Yomg'ir ham sapaladi salkina. Yana. Hozir sizlarga satdikdan buni hali qatmaduncha shunga tashlamadik joyini. Ha, hali shuncha joylar qo'ymadi, sen yopishib qoladi. Ava. Bo'ldi, tushunarli. Shuning uchun. Короче, senta kraska urilgan. Ava, senta bizada 10 yil doimo ishlatamiz. Klientning narsasiga qarab aytsalar, O'zini Emonda aytganına yana. qarab bak. Ava. Bular yana Daiwa. Bular Daiwa, ey? Ava. Bular Daiwa yana. Oh, nisha chiqibdi, ey, dahshat-ku. Hurmatli obunachilar, 1,2likdan, ya'ni bu Daiwa kraska, bu senta albatta. Ava. Ikkisi ham har xil etib, ya'ni klient xohishga qaragan holatda turib berib turibdilar. Tegi швеллер обязательный. Tegi швеллер. Швеллер, ava. Tegi швеллер. Yarim olsun, tegi Ha, швеллер. aytsin aytmas швеллер oladi. Aytsin aytmasin. Aytsin aytmasin, Aytsin yakka olama, aytmasin, Ava. darvozalama швеллер oladi. Ava. Jonisi sog' bo'lsin. Endi qarang endi, hozir мокрый свет, bu шкала свет, narxida o'zgarish bo'lmaydi axir. Yo'q, bo'lmaydi narxida o'zgarish. Narxida o'zgarish bo'lmaydi. Yo'q. И нержавейка ni qarang. Нержавейка variantini xudo xolasa endi necha so'mdan qilib berib turibsiz? Arkasi alikafolini. Bu arkasi alikafonni eng full nani xudo xohlasa дуга lari ichida qilib beramiz. Замок i 5 yil, tela швеллер. 1,4lik nalar, стена lar 1,4lik xudo xohlasa. 900 dan qilib beramiz obunachilarga. Aynalarimiz стекло Стеклопакет bo'ladi. Ava. Eng full bo'ladi. Eng fulli bo'ladi. Hurmatli Xudo xohlasa. obunachilar, нержавейка bosilgani, ya'ni 1,2lik eng fulli, arkasi alikrofon, teglari швеллер oladi, aytsin aytmasin. Ya'ni дуга lari bonus oladi. Ava. Narxi 900 ming so'mdan. Ava, 900 Kvadrat so'mdan. metri. Ava, kvadrat metr xudo xohlasa. Bo'ldi. 900 dan qo'yib beramiz. Bo'ldi. Ya buni shuni narsa o'xshaydi. Ava. Ichon o'xshaydi, yarma Ava, qop. ava. Nesi, qopsi. Narsa. Endi qarang endi, mana endi tanishtirib o'tamiz. Ava. Bu qizil variant ishlangan ekan, bular zo'r rangga tushar ekan buni, im также. Ava. Klientni Arkasi nima buni? Alikafon arkasi. Buni arkasi alikafonmi? Ava. Arkasi Alikafon. alikafon yana. O'zini свет. Germetikka bossiz, a? Ava, germetik. Xohla shurub, xohla germetik. Farq yo'q. Ava, Farq yo'q. Germetik desa germetik, Shurub Samarez desa shurub. Samarez. Ava, Ketdi. Ava. Nechada ishlaymiz shunda? Buni 850 dan qilib beramiz. 850 dan. Ava. Oilaviy to'ydan chiqadigan bo'lsa, bu bitta kelishadani bo'ladimi lozim? Sutchasi bor, ava. Xudo Bo'ladi. xohlasa. Bo'ladi. Обязательно aytsalar bo'ladi, xudo xohlasa. Bo'ldi. Shunda молодец, gap yo'q. Endi bunga kelsak, endi bu. Bu nera boradi bu endi? Bu shavotning narsasi bu. Shavot narsasi. Ava. Bu shavot narsasi bu, Shavot hurmatli obunachilar. narsasi. Telar, швеллер, xudo xohlasa, yana дуга lar, стеклопакет bo'ladi, aynalar. Стеклопакет hamma uchun qilib berasiz. Ava. Buni ichine стекловата qo'yilgan, ha, to'g'rimi? Ava, стекловата ni ham go'zatingdan, фольга li. Ya'ni фольга sidan qo'yamiz biza. Ava. Фольга li, Ispaniya Фольга li. qo'ysin, ava. Endi shu million zamokdan qo'yasiz, ha? Ava. Haytek, Besh ne, yuzli. Sitimolda sitimol, sonra Farqi farq yo'q. Yo'q uni. Farqi yo'q. Краска larni ham go'stinglar, senta. Чистый senta. Краска larni 5 yil garantiya beramiz buni. Agar zanglasa, boshqasi borib almashtirib yo almashtirib beramiz yo краска sini unutib beramiz. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, Senta краска 5 yil garantiya beraman deb turibdilar. Javohir, Ava. Ya'ni bir kullob, 2, 3 kullob, aytsin aytma швеллер, швеллер oladi. Ava. Дуга lari bonus oladi. Дуга lari bonus Arkasi oladi. Alikafon. Arkasi alikafon. Eng fulli shunda 900 da. Ava. Стекловата larni bosib beradi. Ava. Endi shumka urib desalar, shumkaniga kelishasiz saqlab. Kelishamiz, ava. Bo'ldi. Shumkani Agar bir plan bo'ladigan bo'lsa, 1,5 eshikini bonus etib beramiz ichida. Laminati Bir plan. masalan, Ava. akvasi, Laminat, akva, damiri. Damiri hammasi bo'ladigan bo'lsa, masalan, yarim eshikinimi, yakka eshikini bonus etib beramiz ichida. Bo'ldi, tushunarli. Lekin obunachilar, yana ko'rishingiz mumkin, o'zingiz baho berasizlar. O'zingiz kelib ko'rishlar ham mumkin, ha, xudo Ava, xohlasa. Kelib ko'rib, yana seximiz shu yerda, uyimiz shu yerda, Ajaqiyda, xudo xohlasa. Kelib ko'raversinlar. Bemalol. Bo'ldi, Kelib bo'ldi. ko'rib, ishimizni заказ qilaversinlar. Obunachilar, yana ko'rishingiz mumkin bir yandan, xudo xohlasa, yana ishingizni. Yana. Kelib, ko'rib, bahosini berasizlar. O'zlarida akva, o'zlarida tamir hammasidan chiqadi. Ava, bizlarimizda chiqadi hammasi. Bo'ldi. Ustlari promoklari butun nada, high-tech azatilib, Ava, high-tech. Стеклопакет qilinadi. Ava. Bu narsaga краска ko'rdim dedi safar. Ava, bu narsaga краска ko'rdik. 3 kunlabdan bossang buni. Ava. Eshikni necha yil oldi qurgansiz o'zingiz uyingizda? 7-8 yil oldi. Lekin 08 lik turgansiz. Ava. Shu masala Краска si ham shu краска si ham uchmagan ha. Yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bunga лак am urmaysiz da. Yo'q, urma. O'z turishini turibdi. Ava. Gap yo'q, ilib qo'yibdilar. Ha. Obunachilar, shu vaqtida qarang, 08 lik turganlar. Lekin Dayvo. Senta emas bu. Dayvo. Ava. Day urganlar. Ko'p odam Dayvoni bo'lmaydi deydi-da. Senta yaxshi, Senta zo'r deyaveradi-da. Dayvo ham 7-8 yil oldi. 7-8 yil oldi, Ava. miqqatmadi. Muqqatmadi. Obunachilar bo'lsa qarang, навес ham yo'q, hech narsa yo'q, Yo'q. Quyosh ham tushadi, lekin miqqatmagan teylar ham, ko'rib tursinlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Bundan meni xudo xohlasa. Bular nera boradi endi? Bu Yangiarkniki. Yangiarkniki. Ava. Bu Yangiark narsasi, xudo xohlasa. Bu Yangiark narsasi, ya'ni bunga necha краска urilgan? Bu ham Senta, biza Dayvo uncha ishlatmaymiz. Aytsalar ishlatib Ha, beramiz. bo'ldi. Sapib beramiz. Ha, bu Bo'lmasa постоянный Senta sapamiz biza. Portlab chiqadi ba Senta. Ava. Portlab chiqadi. Mana, lekin haqiqiy zo'r, obunachilar. Gravitex desa, Gravitex ham sap berasiz. Farqi yo'q, ava. Ha? Ava. Farqi yo'q. Gap yo'q. Laminat bo'ladi desa, minus plusi bo'ladi albatta. Ava, minus bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yana boshqacha qora нержавейка dan aytdik. Buni egasini aytdi. Ishga qo'shsin demay. Ava. O, buni yangilik qilsak, Buni tushunmadim. yangilik Nega qildik, xudo bo'ldi bu? xohlasa. Ichini nima berdingiz buni? Qani? Buni стекловат li пена yerdik bu ichine. O, стекловат пена berdingiz. Ava. Hamma joyini Hamma berdingizmi? yerini. Ichini полный shunday. Hamma yerini. Shumkadan bo'ladi bu yana. Qani? Ko'rdingizmi стена larga qarang. Стена larmi berdingiz? Стен пон ya. Пена berdingiz. Ava, пена yerdik. Обычный пена emas bu. Стекловат li пена bu. Обычный emas. Hurmatli obunachilar, yana yangilik sizlarga. Ichine xudo xohlasa alikafonni qistirib, damirdan taxlab, ichine to'g'ri стекловат li пена yuborganlar. Qarang endi, durishına qarang buni. Ochib ko'rasiz, bering buni. Tortib ko'rasiz. Ichini ol. Yana yangilik. Endi bu haqiqiy yangi nima desak bo'ladi sizga? Paket shumka qiladi ham yangi ichini to'ldiradi. Ava, чистый shumkada bo'ladi yana. Ichsa sovuq ham o'tirmaydi axir bu. Ava. Bo'ldi. Полный garantiya beramiz bu narsalarimizga. Еще bir neye altı neye pena getdi xudo xohlasa. Shu bir darvozaga Ava. Bir darvozaga. Bir darvoza. Stenalar ham yerda oldu mu? 6 dona bilan to'ldi. Ava, 6 danasi. 6 bilan to'ldi. Ya'ni xohishi bor odamlar bo'lsa, solib berasiz shuni. Ava, xohishi bor bo'lsa, kelishib qilib beramiz buni xudo xohlasa. Bo'ldi. Hurmatli Lekin buni obunachilar. Belladan bor da, egasi ishonmang, Rossiyada yerdilar buni. Mana Rossiyada yerdilar buni. Egasi ishonmang. obunachilar, egasi buni Rossiyada bergan, lekin bu yerda bor. Bor, lekin bu yerda. Bu yerda bor. 100 ming so'mmi shunning baloni. Tushunarli. Lekin Rossiyada yerdi egasi. Boya qarang, shuni ichida ish qilib kelishasiz buni. Kelishamiz, ava, minus Bo'ldi. Xudo xohlasa. Obunachilar, ya'ni korobkalar ham pena berib beradilar, xudo xohlasa. Qo'nli ham men. Ya'ni stiklotinni, to'g'rimi? Ava. Ina. Ko'rishingiz mumkin. Nima qarang, ha. Ularda yo'q. Qarang. Buni sesi boshqacha chiqadi. Ava, uni sesi boshqacha chiqadi. Пустой sesi berdi, bu уже zirch sesi berib turibdi. Ava. Gap yo'q, молодец, ajoyib. Lekin bular ham stiklota qo'yib, ajoyib ishlab beradilar. Ya'ni Folgali. folgasi, ko'p odam folgasi nima Yana folgali. Folgali bu. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana bularni tushuntirdik esa, narxlarni. Bu yoqda aynalari Endi bir aynalarni ko'rasiz. aytamiz, xudo xohlasa. Bir planda скидка esa ham aytib o'tasiz oxirida, Ava, xudo xohlasa. Xudo xohlasa aytib o'tamiz. Demiri, akvasi, Ava. Laminati bo'ladi bo'lsa, navnovsi bonus bo'lajak. Ava, xudo xohlasa. Endi bularni ham aytib o'ting esa. Ya bu ichki tashqi, чистый akva, Havo, мокрый, shotlancha gullari bilan tashladik. Havo. Egasi aytib beradi. Buni sinov obunachilarimizga bir 800 dan qilib beramiz buni. 800 ming so'mdan 850 ichki tashqini, to'g'rimi? Ava, ichki tashqini. 800 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, ichki tashqi akvayna, xudo xohlasa. Ya'ni ikki onam oqim chizimni ishlab berasiz. Bunda bu ayna. Qani? Buni ikki onam oq bu, чистый akva ham hamma yeri Havo. 700 dan qilib beramiz buni. Ikki onam oq, чистый Havo, akvayna 7 havo. Minglik haqi. Ava, 7 minglik. 700 dan qilib berasiz. Ava, 700 dan. Setkasi ish qoladi. Setkasi bonus ichida. Setkasi bonus oladi. Ava. 700 ming so'm ichida setkasi ham bonus oladi, hurmatli obunachilar. Ya'ni чистый akvayna. Ava. Endi dastlabki установка lari shuni ichida oladi, xudo Ava, xohlasa. Xudo xohlasa. Ina shuruplarni ham, rezinkalarni ham ko'rsating. Чистый akva, uni ya shamolda qishqirib yotmaydi bu. Ya katta rezinkadan qo'yib. Yana чистый Nasib akva deydi. Obunachilar bu yerdan urmajaqlarni sababi Ava, ko'plar ichan uradi. Ava, ichan uradi. Bu yerdan ko'rinib yotmasin deb. Ava. Lekin tekshirib olishlari mumkinmi? Ina qo'y, ava, ina qo'y. Tekshirib ko'rib Hamma oladilar. Garantiya. Garantiya. Magnit tashlab olaveradilar. Bo'ldi. Obunachilar, yana ko'rib tursinlar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha fondini ko'rgazdik. Ruchkalarni ham yana 5 ming so'm, 15 ming so'm ruchkadan qilib beraman. Ya'ni rotor ruchkadan qilib beraman. 3 положения lar. Ava. Bo'ldi. Rotor Rotor ruchkadan. Ko'rsatsinglar, чистый akvaniki 3 dan bular ham. Yana Quloqlar. obunachilar. Rotor ruchkadan qilib beramiz, xudo xohlasa. Gap yo'q, молодец. Ishqilib original bo'lib boradi. Ava, original. Gapaz ava. Endi ikki onam ne bo'lsa Ay. aytchasam bo'ladi dedilar. Ayshani ko'rsatib patman olib boramiz. Bo'ldi. Endi ikki onam. 900 dan qilib beramiz uni. Tamom. Yetti скидка. Tamam, getdi. Sinov Jani sog' bo'lsin. YouTube'dan geldik desalar 900 dan ketdi. 900 dan ketdi. Kvadrat metrlari. Ava. Endi arzon yangi aynalar bo'lma dedilar. Kvadrat. Bor. Ular ham bor. Redden, ava, Alpro hammasidan bor. Bo'ldi. Buning uchun murojaat qilaveradilar. Ava. Bo'ldi. Asa telefon raqamlarini bir aytib qoldiring asa. Buni ham ko'rsatib beraylik, shuni ham boshqacha bu. Qani Nelar, aynan ishlari. Qani? Ha, burada. Пепельный, пепельный bu, qara ayna. Ha? Пепельный. Пепельный degan. Havo. Havo. Yes, shavat narsasi bor. Bu aynasidan minus bo'ladi buni. Ya'ni yo'qdivi boshqacha Fordvilarda Fordvi bilan пепельный sal pul qo'shiladi. Havo. Arkında aynalar ishlab bo'lsa, pul qo'shilmaydi ichida. Обычный bo'ladi bo'lsa. Havo, обычный Havo. bo'ladigan bo'lsa. Bularda sal qimmatroqda bularning narsa. Tushunarli. Shunda bularda отдельный bo'ladi. Ava, bularda Salgina bir. Sal, ava. Ustiga qo'shiladi. Ava, ustidan qo'shiladi. Buni o'zingiz kelishasizlar, xudo Ava. xohlasa. Shunda пепельный bo'ladi bo'lsa, Fordoy bo'ladi bo'lsa, salgina o'zgarish bo'ladi. Ava, salgina o'zgarish Lekin bo'ladi. yodoy bilan oq bo'ladi bo'lsa, ular ichida. Ava, yo'q, ichida ular. Bu yerda naqshli, naqshli. Bu ham ichida qilib beramiz. Bular ichida qilib Ava, berasiz, ichida xudo qilib xohlasa. beramiz buni. Gap yo'q. Xudo xohlasa. Obunachilar, yana ko'rasiz turibmiz fonni, vajlari. O'zingiz kelinglar, ko'ringlar, keyin заказ berishingiz ham mumkin. Ava, kelib ko'rib, ishlarimizni ko'rib, sifatlarini ko'rib, natib заказ berishlari mumkin. Bo'ldi. Asa bir endi raqamlar ham ayting asa. 99lik 211 0036 WhatsApp, Telegram bor shu nomerda. Hammasi bor. Ava, bor hammasi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, esa qo'llab-quvvatlab like bosasizlar. Bir planda nima skidka endi? Bir planda bir portuşka bilan bir bani eshikni skidka qilib beramiz. Setkalari ichida ketdi shuni bilan. Setkasi ichida ketdi hammasi. Canınız sağ olsun. Esas Xudo skidka xohlasa. Hurmatli obunachilar qildilar. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. Aqua sexi, damir sexi hammasini kelib ko'rasizlar. Ava, hammasini kelib ko'rsatamiz shu yerda. Xudo Sog' xohlasa. bo'ling asa.